Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun 10-iyun 2022-yil sotiladigan boqma unachinchalarimiz bor. Shular sizlarga yoritib boramiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikr-mulohazalaringizni yozib yuborasizlar. Mana bu yerda 8 bosh unachinchalarimiz kelgan. Jahongir ukamizniki adres Farg'ona viloyati Beshariq tumani. Ishqovozlar bo'lsa, mana shu 8 ta unajin sotiladi. Mana bular hammasi yaylovda yurgan. Endi mana bugun baylovga tushdi. Mana shu bittasi qo'yib ham qo'yib chegilgan. Ha, uka keling-chi, narxi nech puldan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Rahmat. Charchamay olyapsizmi? Qanchadan endi mollar? Xo'sh, obshiy gaplashayotgan bo'lsak 45 deyapmiz aka. 45 million 8 tasi. Mana narx aytyapti. 45 million narx. Hammasini aka bir joyda olsa necha puldan berasiz? Qo'qon uchun dastlabki qilib beramiz, 42ga beramiz agar. Bitta oladigan bo'lsa. Hammasini agar bir joyda oladigan ishqovozlari bo'lsa 42 million. Kami bor ozgina. Ozgina kami bor 42 million. Dastlabkasi Qo'qon zona bo'yicha, Qo'qon territoriyasi bo'yicha. Qolgan joylarga yo'l kirasini kelishamiz deyapti akamiz gaplashib. Mana olishlaring mumkin. Telefon raqamini aytib ketamiz hozir. Telefon raqamlarini ayting aka. Telefon raqamlar. 95lik. 95lik. 014. 014. 97 98. 97 98. 18 ekan. 97 18 uzr. Boshqa talab qaytaring yana. 95lik. 014 97 18. Mana mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Endi savol tug'ilishi mumkin. Bular bari unajinmi deb. Bular hammasi unajin. Mana shu bittasi mana bu ekan-a. Ha. Mana shu bittasi unajin emas ekan. Qolganlari bari 1 yosh bo'ldi hammasi. Ha, shunaqa. Bari 1 yoshlik unajinlar. Mana shu bittasini navosga qo'yib qo'yibdi bugun. Mana ishqovozlari bo'lsa, bemalol ko'rib tayyor. 9 oydan keyin sigir qilib olishlaring mumkin. Oq yelin. O'zimizda jaydari mollaridan. Mana. Bemalol telefon qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Fikr mulohazalarni yoritib boraverasizlar. Ayrim kamchiliklar yuzasidan uzr so'raymiz hammalaringdan. Rahmat, sog' bo'linglar.